Namangan viloyatining Namangan tumani Qumqo'rg'on mahallasi joriy yilning 14-dekabr kuni soat 09:42 da mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli xonadonlarning birida yong'in sodir bo'ladi. Zudlik bilan bu haqda soha vakillariga xabar beriladi. Unga asosan Namangan shahar favqulodda vaziyatlar boshqarmasi yong'in qutqaruv qismining ekipajlari voqea joyiga yuborilgan, sodir bo'lgan yong'inni bartaraf etish choralari ko'rilgan. Xabarga asosan Namangan shahar favqulodda vaziyatlar bo'limida ikkita ekipaj voqea joyiga yuborilgan. Ikkita ekipaj yong'in joyiga yetib kelib, yong'inni bartaraf etgan. Yong'in natijasida kuyib tan jarohati olganlar yo'q. Yong'in natijasida yashash uyining shift va tom qismidan 35 kvadrat metr joyi hamda uy ro'zg'or buyumlari yonib zararlangan. Yong'in qutqaruvchilari tomonidan xonadonning 300 kvadrat metr joyi yong'indan saqlanib qolingan. Hozirda soha vakillari tomonidan joylarda bu kabi ko'ngilsiz holatlarning oldini olish borasida tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Bu kun Xulker Ismoilova, Namangan.